Assalomu alaykum, YouTube va Instagram obunachilari. Mana bizni 28 romkalik va 24 romkalik yashiklarimiz bitta. Shulardan qisqacha обзор qilib beramiz. Yashiklarimiz taxtalari полный uchlik taxtadan bo'lgan, hamma tarafi. Qolishi 2.9, 208 qoladi. Bu yashiklarimizga bunisiga 14 tadan 28 ta, narigisiga 12 tadan 24 ta ramka ketadi. Hammasi ko'ndalang ramka tushadi. Mana ko'rishlar mumkin. Pol qismi suv tushib ketadi bunga, ichiga kirib ketib qolmaydi. Chiroyli qilib bitirib berganmiz. Qopqoqlari ikkilik. Tepasi 1.7 lik taxta qoqilgan. Bemalol mana o'zim chiqib sakrab ham beraveraman. Mana ustida bemalol odam chiqib ko'taradi odamni bemalol. 100 kilogacha bemalol ustida sakrab yuraveradi. Bu yashiklarimizni ko'rsatamiz. Qopqoqlari tunukasi 0.3 lik, 0.3 qalin tunukadan bo'lgan. Tagida folgasi bor, tros ham qo'yib beriladi, troslari. Qopqoqlari ikkilik. Tepasi 1.7, 1.8 reka qoqilgan. Ichlarini ko'rishlar mumkin. Mana taxtasi uchlik, xudo xohlasa. Hozir bitta ramka bor edi, ramka qo'yib ko'rsataman. Mana ramkani tushishi ko'ndalang tushadi ramka bunga. Litoklari qo'yib berilgan. 14 tadan 28 ramka tushadi. Uzunligi 60. 14 ta bitta xonasining uzunligi 60, 14 ramkaga mo'ljallangan. Bu tarafi 1 metr. 99 shunaqa chiqadi. O'rtasiga ham uchlik taxta qo'yib berilgan. Mana ramka xuddi shunaqa saqlanadi. Bunisi xuddi shuni 24 romkalisi. Taxtalarni ko'rishlar mumkin. Taxtasi qarag'ay sosnadan bo'lgan, yel. Yo'q, quyoshda bunaqasi chiqib ketib qolmaydi. Yog'i chiqib ketib qolmaydi taxtalarda. Chiroyli qilib bitkazib berilgan. Tunukalari ham qalin. Kimga shunaqa ishonchli tezkor yashiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Manzil Farg'ona viloyat Bog'lot tumani. Telefon raqamimiz 91lik 056 04 21. To'pli zamoz deydimi, o'shanaqa yashik bu.